Yana agar hammasini oldimda mart telefon qilsa bor aka, 74 dan ketaveradi. Obunachilar uchun Vodiy Yuz kanalidan telefon qilyapman deysiz. O'tib berdim aka, yana 73 dan. 73 dan 100 ming siz o'tgan bo'lsangiz, 100 ming men qo'shib qo'ydim. 71 dan 6 tasi bo'ladimi? Bo'ladi aka. Assalomu alaykum, Vodiy Yuz kanali obunachilari. Mana menga bo'g'oz qo'ylardan kerak degan akalarimiz uchun yana Izzatilla ukamiz yana bo'g'oz qo'ylar tinig'ini ham kelib qo'yibdilar akalar. Kungi partiyalar sotilib, mana yana chiroylilardan, sifatlilardan kelibdi. Aytdiku, har kuni aloqaga chiqaverasizlar, har kuni kelar ekan deb, mana yana 2 kunda yana yangi partiya kelibdi. O'zidan ko'rib aloqaga chiqib qo'yaverasizlar mana. Bo'g'oz qo'ylar o'ta tinig'idan, o'ta sifatlisidan boqaman degan akalarimizga jo'natib qo'ysalar bo'laveradi tanish bilishlarga. Va to'liq ma'lumotini Izzatilla ukamiz o'zida mana sekin olamiz. Assalomu alaykum, Izzatilla. Siz yaxshimi, charchamang? Kimsiz? Bugungi aka ikki partiya bor. Birinchi partiyaga sariq aka hammasi. Edilboy Arashan qo'ylar aka. Edilboy Arashan qo'ylar mana. O'zidan ko'p. 22 ta aka. Soni 22 dona, ha? Qo'zi 2, 5, 4, 6 gacha. Ukam, bular qaydan olib kelyapsiz endi bunaqa chiroyli, sifatli bo'g'oz qo'ylarni? Aka, bu Qirg'izdan o'tgan bu aka. Qirg'izdan o'tgan, ha? Ishonchli. Qancha qo'ylar aka. Soni 22 dona, do'stlar. Yosh oyligi qanaqa ekan bularni endi, ukam? Qo'zi 2 tish, 4 tish, 6 tishgacha aka. Qo'zi 2 tish, 4 tish, 6 tishgacha. Do'stlar, mana. Yoshi ham normal yoshda ekan, do'stlar. Unaqa qarisi haligisi yo'q ekan o'zi. O'zinglar ham bir qator ko'rib bahoni beraverasizlar. Bo'y-bastlar necha ekan o'lchangan bularni? Aka, buni bo'yi 85 плюс минус. 90lisi ham bor buni ichida. Har xil aka. 85 плюс минус, ha? 90lari ham bor aka buni ichida. 85 ga olaverar ekansizlar, do'stlar, плюс минус iga. 90lari ham bor ekan xotirjam. O'lchashni keragi yo'q o'zi, bo'y-basti mana videoda ham aytib turibdi, o'ta chiroyli, o'ta sifatli mana. Bizdan ko'rib bahoni beraveringlar. Endi bularni bo'g'oz ekan, oldi qanchalarda tug'ib qoladi-da, uka? Oldi aka, xohlasa mana shu oxiriga yetib boradi. Oldi oyda oxiriga yetib borib tug'ar ekan mana o'zlaring. To'lig'inlari ham bor. 10-15 kunda tug'adigani ham bor ekan, do'stlar. Mana bemalol ko'rib o'zidan bir boshqatda bahoni berib boraverasizlar. Xudo xohlasa bunaqa sifatli, bunaqa chiroyli bo'g'oz qo'ylardan har kiga yo'q, do'stlar. Va Qirg'izistondan o'tilgan ishonchli, do'stlar. Yeb ichariga garantiyasi bor, ha? Bor aka, bir hafta. Sog'ligi ham bir haftasini olaverar ekansizlar mana bemalol. O'zlaring ko'rib bahoni beraverasizlar endi. Sinovdan o'tdi hammasi, yeb zo'r aka. Ukam, buni mana obunachilarimiz ko'rib o'zlari bahoni berishadi mana. Bo'y-bastlari ham hammasini почти bir xil ekanda mana o'zlaring ko'raveringlar. Mana tepadan ham olib ko'rsatamiz, hammasi почти bir xil. Sonini 22 dona dedingiz-da. Shuni 22 tani bir joyga olaman deb aloqaga chiqsa, ukam. Buni pulini qanchadan deymiz-da endi obunachilar uchun? Aka, 76 dan olib beraman. 76 dan olib borib berasiz. Qaygacha endi olib borib beralasizda? O'zbekiston bo'ylab aka. 22 tasidan bitta joyga olishsa. Ha. Xo'p, Navoiydan bitta ikkita tanlab olaman deyishsa-chi? Плюс минус i bo'ladi aka. Плюс минус i bor, ha? Do'stlar, mana ko'rib o'zlaring bahoni berib, bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, uka, qo'lni bering endi buni. Endi 76 demang, hech kim aytganiga sotmaydi. Shunaqa aka. Chiroyli qilib bitta narx ayting, chicha kamaytirib bering, ukam. 100 mingdan o'tib beraman aka. 75 dan 22 dan bitta joyga olgan odamga. Yana agar hammasini oldimda mart telefon qilsa bor aka, 74 dan ketaveradi. 74 dan 22 tasi ketdi mana, do'stlar, bunaqasi bo'lmagan hali. Ko'rib o'zlaring aloqaga chiqib. Manzilni eslatib o'tamiz. Manzilimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Qatag'onsaroy, Optimchilar qishlog'i, Optimchi Izzatilla ukamizni mana qo'ralardamiz. O'zlaring ko'rib bahoni beraverasizlar. Har 2 kunda kelyapti, do'stlar. Bugun hafta kunining 5-mart, payshanba kuni 2026-yil, do'stlar. Siz azizlar uchun bu videomizni tayyorlayapmiz mana, do'stlar. Aka, buni Aloqaga chiqaverasizlar bemalol. bir oydan keyin ko'rsa ham telefon qilishyapsiz aka. Ha, bir oydan keyin, ha, bir oydan keyin videoni ko'rsalar ham bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Chunki Izzatilla akam soliqlar bilan shunaqa chiroylilar bunday olib kelib shug'ullanadilar. Aloqaga chiqaverasizlar, ekranga nomerlar qoldiramiz. Lokatsiya tashlab berasiz, aka. Lokatsiya ham yo'q aka. Telefon qilsa, xohlasa ishlarni bitirib beraman. Telefon qilsa ishlar bitadi mana, akalar. Telefon qilasizlar, har doim telefon qilsalar ish bitaveradi, do'stlar. Shunaqa chiroylisidan, sifatlisidan men ishqozlikqa boqaman degan akalarimizga ham jo'natib qo'yaverasizlar mana. Endi sizlar e'tiborlaring, ikkinchi partiyani chiqaramiz, akalar. Ikkinchi partiya ham chiroylisidan, sifatlisidan bor. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ramiz. Yoqsa bittadan like dirsillatib, otangga rahmat deb yozib qoldirib qo'yaverasizlar, do'stlar. Mana ikkinchi partiyamizga ham, do'stlar, ozgina, sozgina ekan mana. Qo'lda turib 1 2 3 4 5 6 dona, do'stlar. Ozgina, sozgina bir qo'ra, do'stlar. Bo'g'oz chiroylisidan, kashtan variantidan boqaman degan akalarimizga bo'y basti ham uzun, o'ta chiroyli variantidan mana ikkinchi partiyaga ham, do'stlar, bir qo'ra bitta joyga olaman degan akalarimiz uchun bemalol aloqaga chiqib qo'yasizlar. Ular to'liq ma'lumotini Izzatilla akamiz o'zidan olishda davom etamiz mana yana. Oldin bir kur ko'rib olinglar deb siz azizlar uchun videoga olyapmiz har doim. Keyin bahosini qilamiz bular. Bularni yosh oyligi qanaqa ekan endi? Aka, 2 tish, 4, 6 tish. 2 tish, 4 tish, 6 tish mana orqasini. Aka, bular ham 85 плюс minus. Ha, orqasidan ko'ringlar, nima deyapti bular aka. Bo'y basti ham bo'g'oz qo'ylar o'ta chiroyli, o'ta sifatlisidan ekan. Ikkinchi partiyasiga mana. Ozgina, ozgina 6 dona. Bular oldi qachon tug'arkanda endi bo'g'oz qo'ylarimiz? 10-15 kunda tug'adi, aka. 10-15 kunda tug'adi oldi mana. Ikkinchi partiyaga endi Izzatilla aka, bular narxini qancha deyapsiz-da? Bular, aka, 74 olib beraman buni ham. 74 dan narigilarda Qoralari qorasi. kam joyti yo'q. Oshiq joyti bo'lsa bor, kam joyti yo'q, lekin ha, lekin endi ikkinchi partiya baribir ikkinchi partiyada, Izzatilla aka. Endi buni narxini hechcha tushirmasak bo'lmaydi. Qo'lni bering bu yoqqa. Obunachilar uchun 6 dona ekan. Bitta joyga olaman deb shuni telefon qilishsa ukam. 74 dan demang. 7 milliondan tekis. Yo'q. Bo'ladimi? Obunachilar uchun Vodiy Yuz kanalidan telefon qilyapman deysiz. O'tib berdim, aka, yana 73 dan. 73 dan 100 ming siz o'tgan bo'lsangiz 100 ming men qo'shib qo'ydim. 71 dan 6 tasi bo'ladimi? Bo'ladi, aka. 71 dan barakasini bersin aka. 71 dan aloqaga chiqib qo'yarasizlar mana akalar. Bir-birdan sifatli, bir-birdan chiroyli. Bo'g'oz qo'y izlayotib turgan akalarimiz uchun mana 6 ta 6 ta ozgina, sozgina, do'stlar. Aloqaga chiqasizlar, ishlaring bitadi. Bu videoni boshidan ko'rmasdan oxirini ko'ryapti turgan akalarimiz, kerak bo'lsa ertaga ham aloqaga chiqib ko'rasizlar. Shunaqasida tov beradilar, ishlaringni bitirib beradilar, do'stlar. O videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan like dirsillatib do'stlarga поделиться qilib qo'yasizlar.